Yashnobod tumani, Tuzelda sotigi quruq yer hisobida 13 200 AQSh dollaridan ko'rganmisizlar? Hozirgi kunda eng rivojlanib borayotgan nufuzli mahallalarimizdan birida Tuzel Arg'in mahallasi. Yo'l yuzidan bor yo'g'i 100 metr masofada, Krestikdan 4 kilometr, Rohat ko'rigidan 3 kilometr masofada joylashgan ushbu obyektimizni umumiy maydoni 10 sotik maydonga ega. Fasadiga to'xtaladigan bo'lsak, 21 metrni tashkil etadi. Hovlimizni formasi to'g'ri to'rtburchak, uzunasiga tushgan, 21 metr fasadni tashkil etadi. Yashash maydonlarimiz 150 kvadratdan iborat, 5 ta xonasi bor. Bemalol vaqtincha istiqomat qilsanglar bo'ladi, qadrli do'stlar. Застройщик akalarimiz uchun eng zo'r предложение: 4 ta yo 5 ta yevrokottej qurib sotsanglar bo'ladi yoki o'zi uchun istiqomat qilish uchun зона комфорта qilib olsanglar ham bo'ladi. Ikkita yevro hovli solib, mazza qilib yashab oladigan joyi. Narxiga to'xtaladigan bo'lsak, judayam шикарный narx, 13 200 AQSh dollari belgilandi sotiga. Yana sunnatga muvofiq kelishiladigan joy bor. Sizlarga eng zo'r obyektlarni taqdim etishda davom etamiz. Sog' bo'linglar.